Yer yuzida biror kishi la ilaha illalloh vallohu akbar va la havla va la quvvata illa billahi desa, kim aytyapti bu so'zni? Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam aytyaptilar. Kim shu so'zni aytsa, albatta uning xatolari agar dengizning ko'pigicha bo'lsa ham kechiriladi. Qarang. Biz gunohlardan mag'firat topsak, rizq yo'llarimiz ochiladi. Gunohlardan mag'firat topsak, mushkullarimiz ariydi. Hojatlarimiz albatta ravo bo'ladi. Demak, buning davosi nima ekan? La ilaha illalloh vallohu akbar va la havla va la quvvata illa billahni aytsak, dengizni ko'pigicha gunohlari bo'lsa ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam nima deyaptilar? Uni gunohlari kaforat topadi deyaptilar. Yer yuzida.